assalomu alaykum hurmatli talabalar va aziz tinglovchilar men urganch davlat universiteti kimyoviy texnologiyalar fakulteti kimyoviy texnologiyalar kafedrasi o'qituvchisi jabirganov jahongir sabirboyevich bo'laman bugun sizlarga organik moddalar kimyo texnologiya fanidan karbamid ishlab chiqarish nazariyasi va qurilmalari mavzusida jalinga studiyasida tayyorlangan video ma'ruzamni havola etaman rus olimi aleksandr ivanovich Bazarov 1868 yilda ammiakning karbonat angidrid bilan o'zaro ta'siri sodir bo'ladigan qayta jarayonlar orqali karbomid olishni kashf etgan biz bilamizki o'sha amiak bilan karbonat angidrid o'zaro ta'sirlashishi natijasida dastavval ammoniy karbomat keyinchalik esa yuqori haroratda karbomidga aylanadi ammo nemis olimi fridrix violer bir yil ilk marotaba sun'iy ravishda karbomidni ammoniy sianatdan sintez qilgan va vitalistik nazariyaga qaqshatqic zarba bergan demak bazarovdan oldin ham fridix violer karbomidni sun'iy ravishda sintez qilgan ya'ni vitalistik nazariyani qarash vitalistik nazariyani olimlari demak hayot kuchi ta'sirida hosil bo'ladi faqatgina organik moddalar degan fikriga qashasiz zarba bera olgan ya'ni u amonisenatni termik destruksiyaga uchratish natijasida demak karbomidni sintez qila olgan karbomidning xossalari karbomid karbonat kislotaning deamit tuzi bo'lib xalq tili bilan aytganda mochavina deb ham ataladi u yigirma besh gradusda zichligi bir ming uch yuz o'ttiz kilogram metr kubga teng bo'lgan va 132 yuz gradusda suyuklanadigan rangsiz hidsiz kristal modda hisoblanadi texnik mahsulot esa oq yoki sarg'ish rangli egnasimon rombik prizmatik kristal tuzilishga ega bo'ladi karbomid suyuklanish haroratgacha atmosfera bosimida qizdirilganda amiak gazi ajralib chiqishi bilan dastlab ammoniy sianat hosil bo'ladi so'ngra esa sianat kislota va amiakgacha parchalanadi biz bilamizki o'sha hosil bo'lgan sianat kislota o'z navbatida karbamid bilan reaksiyaga kirishib buyuret hosil qiladi bu buyuret o'simlik uchun o'ta taqsid zaharli modda bo'lib o'simlikni kuydirish xususiyatiga ega hisoblanadi ya'ni bu kerakli miqdordan ya'ni nol yigirma besh foiz miqdordan oshadigan bo'lsa o'simlik baytlarini kuydirib qo'yadi ammiak ajralib chiqishi bilan mana shu reaksiya natijasida ammiak ajralib chiqishi bilan byuretni hosil bo'lishi sekinlashadi ya'ni ammiak molekulalari sianit kislota va karbamid molekulalari orasida to'siq yasaydi va ularni reaksiyaga kirishini oldini oladi ya'ni xuddiki ingibitor vazifasini bajaradi sianit kislotani karbamid bilan reaksiyaga kirishib byret hosil qilishini oldini olganimizdan tashqari bu yerda e, karbamid molekulalari ham o'zaro ta'sirlashib buyretni hosil qilish imkoniyatiga ega bo'ladi endi o'sha karbamid molekulalarini o'zaro ta'sirlashishdan hosil bo'lgan buyretni e, sintez jarayonini to'xtatish uchun esa o'sha aralashmaga reaksion aralashmaga ma'lum bir miqdorda ammoniy nitrat moddasidan qo'shiladi ammoniy nitrat o'sha karbomid molekulalarini o'rtasida o'zaro ta'sirlashuvini oldini oladi agarda harorat belgilangan miqdordan ya'ni bir yuz qirq bir yuz ellik bir yuz oltmish graduslargacha ko'tarilsa karbomid polimerlanadi va ko'proq trimer hosil qiladi bu, bu triuret deb nomlanadi bu ham o'simlik uchun zararli hisoblanadi ushbu slaydda bilamiz karbomid ko'pchilik moddalarda eriydi xususan spirtlarda yoki bo'lmasam suvda eriydi hozirgi aytaylik slaydimizda karbomid ammiak suv sistemasining holat diagrammasi keltirilgan mana shu holat diagrammaga e'tibor qaratadigan bo'lsak holat diagrammasiga e'tibor qaratadigan bo'lsak temperatura ə, temperatura oshgan sayin 20, 40, 60, 80, 100, 120 yuz yigirma gradusga ko'tarilgan sayin demak karbomidni eruvchanlik xususiyati ortib boradi eruvchanlik bu karbomidni eruvchanligi degan paytda 100 gramm suvda eriydigan modda miqdorini albatta bu yerda diagrammada ular foizlar aksini topgan ya'ni bu yerda yigirma gradusda eruvchanligi demak ellik ellik biru sakkiz foizni 60 gradusdagi eruvchanligi yetmish biru to'qqiz foizni bir yuz yigirma gradusdagi eruvchanligi esa to'qson besh foizni tashkil qiladi bundan xulosa qilib aytishimiz mumkinki temperatura oshgan sayin karbomidni suvda eruvchanlik konsentratsiyasi ortib boradi o'z navbatida amiak va suvning konsentratsiyasi esa kamayib boradi karbomid kuchsiz asos xossasiga ega bo'lgan e, ya'ni ega bo'lganligi uchun kislotalar bilan ta'sirlashib turli xil tuzlarni hosil qilish xususiyatiga ega xususan karbomid nitrat kislota bilan ta'sirlashib karbomid nitrat tuzini fosfot kislota bilan ta'sirlashib esa karbomid fosfat tuzini hosil qiladi karbomidning yana bir yaxshi xususiyatlaridan biri u ammiak moddasi bilan reaksiyaga kelishib ammia qatlar hosil qiladi ammia o'zini tarkibida yetmish yettiu to'qqiz foizgacha azuka elementi ya'ni azot miqdorini hosil qiladi va bunda karbamid ko'proq miqdorda shakllanadi karbamid qirq olti gradusda inkongurent suyuqlanish xususiyatiga ega inkongurent suyuqlanish deganni tushuntirib o'tadigan bo'lsam inkongurent suyuqlangan paytda o'sha karbomid yuqori haratda parchalanadi va boshqa moddalarga aylanib ketadi a kongurent suyuqlangan paytda modda o'zini xususiyatlarini va xossalarini saqlab suyuq holatga o'tadi haroratning ko'tarilishi bilan suyuq ammiakda karbomidning eruvchanligi ortib boradi harorat o'ttiz gradus bo'lganda esa uning eruvchanligi suvga nisbatan ancha ko'proq bo'ladi karbomid tuzlar bilan ham kompleks birikmalar hosil qiladi kalsiy nitrat tuzi bilan reaksiyaga kirishib 4 molekula matavina, ya'ni karbomid kalsiy nitrat kompleks tuzini hosil qiladi bundan tashqari esa kalsiy digidrofosfat bilan reaksiyaga kirishib 4 molekula karbomidli kompleks tuzini hosil qiladi bu tuzlarning barchasi ham qishloq xo'jaligi sohasida mineral o'g'iz sifatida qo'llash tavsiya qilinadi karbomit suvli eritmalarda sakson gradus haroratgacha turg'un xususiyatga ega bo'ladi harorat ko'tarilganda esa u asta sekin ammoniy sianat va undan ammoniy karbonatga aylanadi ushbu reaksiyalardan ko'rinib turibdiki karbomid dastavval ammoniy sianatga keyinchalik esa hosil bo'lgan ammoniy sianat suv molekulasi bilan reaksiyaga kirishib ammoniy karbonat tuzini hosil qiladi ammoniy karbon karbonat o'z ammoni navbatida ammoniy gidrokarbonat va amiak moddalariga ajraladi ammoniy gidrokarbonat parchalanishda davom etib undan karbonat angidrid ammiak va suv moddalari hosil bo'ladi aynan mana shu kimyoviy jarayonlar kimyoviy texnologiyada bosqichma bosqich basqış, ya'ni reaktorni ichida ketadigan jarayonlarni asosini tashkil qiladi ya'ni bu orqali bizar siklga ya'ni reaktorga ammiak karbonatangidrit va suv bug'lari kabi moddalarni qaytarishimiz mumkin bo'ladi karbomidning ammiakli selitraga nisbatan afzalliklarini sanab o'tamiz biz bilamizki karbomid mineral o'g'iti ammoniy selitrasiga qaraganda bir necha afzalliklarga ega birinchidan karbomid tarkibida azot miqdorining ko'pligi buni ham mana diagrammada ko'rinib turibdiki karbamid tarkibida qirq olti butun olti foiz ozuqa elementi mavjud Az, azot miqdori mavjud ammoniy nitratda esa bu ko'rsatkich 35 besh tashkil qiladi qolaversa ammoniy sulfatda bu ko'rsatkichimiz 21 bir tashkil qiladi ikkinchi afzallik tarafi gigroskopligi nihoyatda kamligi biz bilamiz ammoniy nitrat nihoyatda gigroskopik bo'lib uni oltmish gradusdagi to'yinish nuqtasi 80 foizni tashkil qiladi demak bu degani u o'ziga e, ko'p miqdorda suvni yutib e, -gə e oladi va e, keyinchalik e, toshdek qotib qolish xususiyatiga ega bo'ladi va buni qotib qolgandan keyin dalalarga aytaylik tekis taqsimlash tekis taqsimlagan paytimizda ancha muammolar tug'diradi uchinchidan portlash xususiyatini yo'qligi biz bilamiz ammoniy nitrat turli xil temperaturalarda turli xil moddalar hosil qilib portlash xususiyatiga ega bo'ladi karbomid mineral o'g'iti esa yuqori haroratda portlash xususiyatiga ega emas to'rtinchi afzallik tomoni yopishqoqligi juda kamligi albatta mineral o'g'itlarning donodorlari bir biriga yaqin va o'sha namlik ta'sirida vaqt o'tib yopishish xususiyatiga ega bo'ladi aynan karbomid o'g'itida mana shu xususiyat ancha kam hisoblanadi beshinchidan tuproqda yuvilishi sekin kechadi ya'ni bu karbamid mineral o'g'itini o'simliklarga bergan paytimizda o'simlik karbomid o'g'itni ko'p davr mobaynida asta sekin o'zlashtirib olishi mumkin buni ham ammoniy nitrat mineral o'g'iti bilan taqqoslaydigan bo'lsak ammoniy nitratda 60% mineral o'g'it sezon suvlariga o'tish o'tib ketish ehtimoli katta karbomit esa mana shu eruvchanlik xususiyati va tuproqda yuvilishi kamligi tufayli uzoq vaqt davomida tuproq tarkibida bo'ladi va buni o'simlik uzoq vaqt mobaynida o'zlashtirib oladi karbomit tarkibida o'simlikka taqsid ta'sir etadigan modda byret hisoblanadi ayniqsa uning suvli eritmasini o'simlikka sepilganda uning tarkibida 025 yigirma besh foizdan ortiq miqdordagi byret bo'lsa o'simlik bayglarini kuydiradi lekin agar biza karbomidni tuproqqa to'g'ridan to'g'ri tupra beradigan bo'lsak bu o'simlik uchun ancha zarari kam hisoblanadi ya'ni tuproq tuproqqa tushgan paytda o'simlikka taqsik ta'sir qilmaydi karbomid protein qo'shimchali sifatida uglevodli uglevodlari ko'p bo'lgan oqsil miqdori kam bo'lgan chorva yemlariga ham qo'shiladi u ozuqa yemda yigirma besh o'ttiz foizgacha oqsil o'rnini bosa oladi ya'ni chorva mollariga proteinli ozuqa sifatida beriladi bu esa oqsil sintez jarayonlarida juda fiziologik jarayonlarda juda faol qatnashadi karbomit ishlab chiqarish nazariyasi va qurilmalari mavzusiga doir klasterga e'tiboringizni qaratamiz mana markaziy qismida karbamid joylashgan va karbamid birinchi u qanday xossalarga ega albatta fizik kimyoviy xossalarga ega fizik kimyoviy xossalari tarkibiy jihatdan qaragan paytimizda qirq oltiyu o'ttiz olti foiz azot tashkil qiladi ya'ni ozuqalik darajasi qirq olti foizga teng uning zichligi esa bir ming uch yuz o'ttiz kilogram metr kubni tashkil qiladi suyuqlanish ya'ni erish nuqtasi 132,7 yuz o'ttiz ikkiu yetti gradusni suvda erish yigirma gradusda, gradusda ellik bir butun gradusda esa yetmish biru to'qqiz foizni tashkil qiladi biz bilamiz karbomid kuchsiz asos xossasiga ega bo'lib ular tuzlar bilan turli xil birikmalarni yoki kislotalar bilan turli xil birikmalarni hosil qiladi va bu yerda mana keltirilgan karbomid nitrat tuzi karbamid fosfat tuzlari qolaversa kalsiy gidrofosfat karbomid tuzlari kompleks tuzlari keltirilgan bundan tashqari karbomid sintez jarayonida amiak va karbonat angidridning o'zaro steoxometrik nisbati ikki va undan katta bo'lishi kerakligi keltirilgan bundan tashqari sintez jarayonini optimal sharoitlari ham bu yerda o'rin olgan masalan karbomid 180-200 sakson ikki yuz gradus haroratda sintez kolonnasida demak sintez qilinadi 700 yuz mega paskal bosim va albatta bu jarayonda gaz faza suyuq faza hamda o'sha karbomat ammoniyli suyuq aralashmalar ham mavjud bo'ladi va ularni parchalanishi natijasida karbonat angidrit ammiak suv bug'lari hosil bo'ladi karbomid ishlab chiqarish uchun asosiy xomashyolar sifatida birinchi karbonat angidritdan foydalanamiz ikkinchi ammiak gazidan foydalanamiz xo'sh bu moddalarimiz tabiatda bormi degan tabiiyki savol tug'iladi karbonat angidritni asosan metanni konversiyasi natijasida ya'ni metanni issiq suv bug'lari va nikel katalizatorlari ishtirokida konversiya qilib is gazi va vodorodga aylantiriladi va o'z navbatida o'sha jarayonning o'zida is gazining o'zi ham yuqori haroratda suv bug'lari bilan konversiyaga uchrashi natijasida Əngidrid, karbonat angidrid gazini hosil qiladi va bu hosil bo'lgan karbonat angidriddan biz bevosita karbomid ishlab chiqarish texnologiyasida xomashyo sifatida foydalanishimiz mumkin ikkinchi xomashyomiz ammiak ammiak tabiatda tabiiy va sintetik holatlarda uchraydi tabiiy holda uchraydigan ammiak bu toshko'mirni tarkibida bo'ladi afsuski toshko'mirni tarkibida nisbatan oz miqdorda ammiak bo'lib u ham amoni sulfat ishlab chiqarish texnologiyasida qo'llaniladi shuning uchun karbamid ishlab chiqarishda asosan ammiak xomashyosini sintetik usulda sintez qilib olamiz buning uchun vodorod va azot xomashyolari bizga zarur bo'ladi ya'ni vodorod va azot o'zaro ta'sirlashib ammiak moddasini hosil qiladi ammiak va karbonat angidriddan karbomid sintez qilishning fizik kimyoviy asoslari karbomid 150-220 ellik ikki yuz 700 gradus haroratda va yetti yuz megapaskal bosimda amiakka karbonat angiditni ta'sir ettirib olinadi jarayon asosan Bunda bosqichda olib boriladi bunda dastaavval ammoniy karbomat hosil bo'ladi keyinchalik esai ammoni, ammoniy karbomatni parchalanishi natijasida karbomid hosil bo'ladi ushbu jarayonga alohida e'tibor qaratishimiz zarur hisoblanadi amika va karbonat angiridning ta'sirlashuvi ekzotermik jarayon bo'lib bu jarayonda ma'lum bir miqdorda issiqlik ajralib chiqadi aksincha ammoniy karbomatni parchalanishi ya'ni degidratatsiyaga uchrash jarayoni bu endotermik bo'lib bu ma'lum bir miqdorda issiqlik yutilishi bilan sodir bo'ladi demak karbomid ishlab chiqarish jarayonida temperatura rejimini ham to'g'ri yo'lga qo'yish talab qilinadi suyuqlanma tarkibida 9.2% suv bo'lsa ammoniy karbomatning suyuqlanish harorati 140 gradusga teng bo'ladi aslida ammoniy karbomatning o'zi 152 gradus temperaturada suyuqlanadi lekin sistemada suvning paydo bo'lishi ammoniy karbomatning eruvchanlik xususiyatini ya'ni eruvchanlik estetikasini kamaytirib beradi 140 gradusga teng bo'ladi suvning miqdori o'n to'rtu yetti foizga ortishi bilan esa suyuqlanish harorati ammoniy karbomatniki 130 gradusgacha pasayadi natijada suyuq faza tarkibidagi ammoniy karbomat 98 gradusda suyuqlanish eftetik nuqtasiga erishadi hosil bo'ladigan karbamid ham ammoniy karbomatning suyuqlanish haroratini pasaytiradi masalan 51 bir foiz ammoniy karbomat va qirq to'qqiz foiz karbomiddan iborat bo'lgan aralashmaning suyuqlanish nuqtasi to'qson sakkiz foizni tashkil to'qson sakkiz gradusni tashkil qiladi karbomidning hosil bo'lish harorati ko'tarilishi bilan harorat bir gradusdan yuqorida karbomidning unumi maksimal darajaga erishadi ushbu grafikda ammoniy karbomatdan karbomid ishlab chiqarish unumining vaqt bo'yicha turli haroratda o'zgarishi tasvirlangan e'tibor qiladigan bo'lsak absissa o'qida harorat ordinata o'qida esa karbomidni hosil bo'lish unumi ko'rsatilgan va e'tibor qiladigan bo'lsak bir yuz qirq gradus temperaturada karbomidning unumi o'ttiz sakkiz foizni tashkil qilinishi va temperatura ko'tarilgan sari bir gradusda esa 50 foizni tashkil qilishi va 180 gradusda bu maksimum darajaga ya'ni maksimum unumga erishganni ya'ni bu yerda 58 sakkiz foizni tashkil qilganini ko'rishimiz mumkin e'tibor berib turgan bo'lsak ikki gradus haroratda karbomidning unumi 60 foizga yaqinlashib qoladi lekin temperaturani mana shunday daom davomiyligi do, yoki davom etishida demak keskin karbomidni o'zi ammiak va karbonat angidridga parchalanishi kuzatiladi shuning uchun mana shu grafikdan ko'rinib turibdiki karbomid ishlab chiqargan vaqtimizda optimal temperatura bir yuz sakson ikki yuz gradus atrofida bo'lishi lozim agar undan past harorat bo'lsa sintez kolonnasida karbomidning hosil bo'lish vaqti ancha ortib ketadi ammoniy karbonatning karbomidga konversiya darajasiga bosimning ta'siri biz bilamizki o'sha karbomid sintezi jarayoni nafaqat temperatura bilan bog'liq balki bosimga ham bog'liq hisoblanadi masalan e'tibor beradigan bo'lsak ushbu grafikda o'n to'rt yigirma bir yigirma sakkiz megapaskal bosim absissa o'qiga o'ttiz qirq ellik foiz uni absissa o'qiga joylashtirilgan va bu grafikdan ko'rinib turibdiki bosim oshgan sayin o'n to'rt o'n yigirma bir yigirma sakkiz megapaskalga ko'tarilgan sayin konversiya darajasi ya'ni karbomat ammoniy karbomatning karbamidga aylanish darajasi oshib boradi va u yigirma sakkiz megapaskal bosimda oltmish foizga yaqinlashib qoladi lekin yigirma sakkiz megapaskal bosimni hosil qilish ancha murakkablik tug'diradi yoki iqtisodiy jihatdan o'zini o'zi özü qoplamaydi shuning uchun optimal bosim sifatida yigirma bir megapaskal bosimni tanlashimiz kerak mana shu yigirma megapaskal yigirma bir megapaskal bo'lgan paytda uning konversiya darajasi ellik foizdan yuqori bo'ladi ammiak ortiqcha ammiak ortiqcha miqdorining karbamidning muvozanat unumiga ta'siri o'rtacha bir yuz sakson bir yuz to'qson besh gradus va o'n sakkiz o'ttiz ikki megapaskal bosim va to'ldirish zichligi nol yetti gram santimetr kub bo'lgan holatda demak mana shu nisbatlarni oladigan bo'lsak jarayonda karbonat angidridning ortiqcha olinishi karbamid unumining ortishiga deyarli ta'sir ta'sir qilmaydi aksincha ammiak miqdorining ortib borishi esa karbomid o'nimini oshishiga sabab bo'ladi buning asosiy sabablaridan biri karbonat angidrit o'sha jarayonda tarkibidagi aytaylik iskazi yoki vodorod shunga o'xshash qo'shimcha moddalar borligi sababli u karbomid hosil bo'lish reaksiya o'nimini tezlashtirib bera olmaydi aksincha ammiakning ko'p miqdorda bo'lishi reaksiya o'nimini bir necha marotaba oshirib beradi e'tibor beradigan bo'lsak amiyakning karbonat angidridda nisbati to'rt bo'lgan paytda o'sha karbomidning hosil bo'lish unumi yetmish foizni tashkil qiladi agar uning nisbati olti bo'lganda ya'ni oltiga bir nisbatda olingan paytda yetmish olti foizni tashkil qiladi bundan xulosa qilib aytishimiz mumkinki Ə, konversiya darajasini oshirish uchun ya'ni karbomidni hosil bo'lish unumini oshirish uchun ammiak xomashyosini belgilangan miqdordan ancha ko'p miqdorda ya'ni olti barobar ko'p miqdorda berishimiz kerak agar karbonat angidriddan ortiqcha beriladigan bo'lsa vaqt o'tib karbonat angidritni tarkibidagi o'sha vodorod isqazi azot kabi gazlarni miqdori oshib boradigan bo'lsa ya'ni karbonat angidridning tozalik darajasi to'qson sakkiz to'qson to'qqiz foizdan sakson besh sakson olti foizgacha tushib qoladigan bo'lsa demak e, karbamidning o'nimi yoki karbomatning karbamidga aylanish darajasi oltmish besh foizdan qirq besh foizga tushib qoladi karbamid ishlab chiqarish usullari distilyatsiya gazlarini resirkulyatsiya turli usullar bilan amalga oshiriladi birinchi usuli bu gaz resikli bo'lib distilyatsiya mahsulotlari gaz holida siklga qaytariladi ikkinchi usul qisman yoki to'la suyuq holatdagi ressikl deb ataladi bunda siklga suyuq ammiak va ammoniy karbonat tuzlarining eritmalari suspenziya shaklida qaytariladi ushbu o'sha karbamid ishlab chiqarish usullarida buni bir pog'onali distilyatsiya usuli hamda ikki pog'onali distilyatsiya kalonnalaridan foydalanadigan usullari mavjud hozirgi ki, keltirib o'tgan gaz resikli va qisman yoki to'liq suyuq holdagi resikl usullari bu ikki pog'onali distilyatsiya usulini tarkibiga kiradi sanoatda karbamid ishlab chiqarilgan vaqtinda demak a va b markali navlarda ishlab chiqariladi azot a markali karbamid mahsuloti tarkibida azotning miqdori qirq olti uch foizni tashkil qilishi kerak buyret nol olti nol to'qqiz foizni tashkil qiladi o'z navbatida namlik miqdori esa nol ikki nol uch eng muhimi a markali karbomidda granulalarning mm bir to'rt millimetr o'lchamdagilarning miqdori 95 besh kam bo'lmasligi kerak bir millimetr miqdori 4 foizdan katta bo'lmasligi kerak bu markali aytaylik karbomid mahsulotida esa ozotning miqdori qirq olti foizni tashkil qiladi buyuret nol to'qqiz nol to'qson to'rt foizni tashkil qiladi suv namlik tarkibi namlikni miqdori esa nol yigirma besh foizni tashkil qiladi sanoatda karbomiddan suvniy simalar plastmassalar kley lak farmasevtik preparatlar gerbisidlar tayyorlanadi va chorvachilikda ozuqalarga qo'shish uchun belgilangan standartlar bo'yicha yuqorida aytib o'tib ketgan a markali karbomiddan foydalaniadi qishloq xo'jaligi sohasida o'g'uz sifatida ishlatiladigan karbomid esa b markada ishlab chiqariladi 6 olti oygacha qopsiz ochiq holatda saqlash imkoniyati mavjud bo'ladi ushbu o'zbekiston respublikasidagi toshkent viloyati maqsam chirchiq e, aksionerlik jamiyatida shuni e, saytiga murojaat qilyapman ushbu saytdan siz karbamidga tegishli bo'lgan yoki e o'sha karbamid ishlab chiqargan paytda unga qanday talablar qo'yilishi to'g'risida ma'lumotlarni olishingiz e, mumkin va bu yerda mana oliy sort birinchi va ikkinchi sort navlardagi demak karbomid ishlab chiqariladi bu yerda ularga qo'yiladigan talablar yuqorida aytib o'tganimizdek o'sha azot miqdorini e, gigroskopik darajasi va boshqa aytaylik ko'rsatkichlari keltirib o'tilgan karbomid ishlab chiqarish jarayonida bir necha qurilmalar ishtirok etib ularning ichida eng asosiysi karbamid sintez kolonnasi hisoblanadi karbamid sintez kolonnasi ichida ammiak va karbonat angidrid o'zaro ta'sirlashib dastavvalo karbomatni keyinchalik uning degidratlanishi natijasida karbamidni hosil qiladi karbamid sintez kolonnasi tuzilishiga to'xtaladigan bo'lsak birinchi demak bu sintez kolonnaning korpusi bo'lib po'lat materialdan tayyorlangan bo'ladi ikkinchi qoplama qismi uchinchi qoplamani nazorat qiluvchi kollektor e, hisoblanadi to'rtinchi panjara qismi bor bo'lib bu e, panjara demak o'sha ichki va tashqi qoplamalarni e, orasida joylashgan bo'ladi oltinchi termopara uchun shtutser 7-chi, demak reagentlar kiritiladigan shtusir hisoblanadi 8-chi, suyuq karbamid, 9-chi, harorat o'lchagich 10-chi, ammiak kiritish tuynigi hisoblanadi demak ammiak suyuq ammiak demak e, yuqori bosimda mana shu 4 ta tuynikdan kiritiladi albatta bu amiakni mana shuning 4 tomondan kiritilishi demak uni karbonat angidrid bilan e, ko'p miqdorda ta'sirlashish jarayoni bundan tashqari e'tibor beradigan bo'lsak e, sintez kolonnani ichida chambaraklar joylashgan bo'lib ular ammiak va karbonat angidritni o'zaro ta'sirlashishiga va aralashib bir biri bilan reaksiyaga kirishini ta'minlab beradi sintez kolonnasining ichki tomoni xrom nikel moliddinli polatdan e, tayyorlanadi yoki bo'lmasam titan qoplama bilan himoyalangan bo'ladi buning asosiy sababi yuqorida aytib o'tib ketganimdek karbonat angidrid gazi 95 besh to'qson sakkiz foiz tozalik darajasiga ega bo'lgani bilan uning tarkibida demak ma'lum bir miqdorda is gazi mavjud bo'ladi bu is gazi temir moddasi bilan reaksiyaga kirishib kai temir moddasi bilan reaksiyaga kirishib temir penta karbonil kompleks birikmasini hosil qiladi karbomid ishlab chiqarishning soddalashtirilgan sxemasi quyidagi animatsiyada keltirilgan e'tibor beradigan bo'lsak bu bir yerda birinchi aytaylik qurilma aralashtirgich hisoblanib aralashtirgichga ikkinchi to'rtinchi nasos nasoslar yordamida demak e, suyuq ammiak ikkinchi nasos yordamida yigirma megapaskal bosimda aralashtirgichga keyingi nasos yordamida esa sirkulyatsion e, karb ammoniy karbonoad tuzlar eritmasi birinchi aralashtirgichga beriladi bundan tashqari uchinchi suyuq ammiak yegich sisternasidan suyuq ammiak ham birinchi aralashtirgichga beriladi e'tibor beradigan bo'lsak mana bu nasos yordamida birinchi aytaylik aralashtirgichga demak suyuq ammiak ikkinchi ik, ik, mana bu nasos yordamida yettinchi yuvish minorasidan kelayotgan ammoniy karbomot tuzli eritmalari aralashtirgichga beriladi va bu aralashtirgichga yaxshilab aralashgandan keyin karbamid sintez kolonnasiga ya'ni beshinchi qurilmaga boradi bu qurilmani ichida amiak va karbonatangidrit bir yuz yetmish besh gradus haroratda ammoniy karbomatga aylanadi dastavval amoni karbomat hosil bo'ladi keyinchalik temperatura oshishi natijasida ammoniy karbo sintez kolonnasining ichida amoni karbomat karbamid mahsulot karbamid moddasiga aylanadi albatta bu sintez kolonnasiga kelayotgan xomashyolar ayniqsa karbonat angidrit 100 gradus haroratgacha ammiak esa 95 gradus haroratgacha sikldan qaytayotgan ammuniy karbonat suvli eritmalari esa 95 besh gradus haroratgacha qizdirilib keyin aralashtirgichga va undan sintez kolonnasiga uzatiladi sintez kolonnasida ikkinchi bosqichda ammoniy karbomat parchalanadi va karbamidga aylanadi sintez kolonnasida ma'lum bir vaqt davomida demak o'ttiz bir foiz o'ttiz o'ttiz bir foizgacha karbomid o'n yetti o'n sakkiz foizgacha karbomat besh olti foizgacha suv hosil bo'ladi bundan tashqari ortiqcha ammiak ham hosil bo'ladi va hosil bo'lgan reaksion aralashma oltinchi e'tibor beramiz drossel jo'mraklaridan o'tib sakkizinchi bir pog'onali distilyatsiya qurilmasiga yo'naltiriladi drossel jo'mragini ikkita muhim vazifasi bor birinchi vazifasi sintez kolonnasidagi o'n sakkiz yigirma megapaskal bosimni saqlab turish vazifasini bajaradi ikkinchi vazifasi esa sintez kolonnasidan chiqib kelayotgan reaksion aralashmani bosimini 10 marta ya'ni o'n sakkiz megapaskal bosimdan biru sakkiz ikki megapassal bosimga tushirib beradi ushbu bosim tushish vazifasini bajaradi bu holatda bu, demak drossel jo'mragi ikkita bo'lib birinchi drossel jo'mragi ochilgan paytda ikkinchi drossel jo'mragi yopiq holatda turadi ya'ni sintez kolonnasidan bdan kelayotgan reaksion aralashma drossel jo'mraklar aro bo'shliqqa tushadi keyinchalik birinchi drossel jo'mragi yopilib ikkinchi drossel jo'mragi ochiladi va natijada bosim o'n sakkiz yigirma megapaskaldan biru sakkiz ikki megapaskalgacha kamayadi bosim kamayishi natijasida amoni karbomotning parchalanishi ya'ni dehidratlanishi tezlashadi ya'ni natijada ammoniy karbomot karbamid va suvga ajraladi buni shunday tushuntirish mumkinki ammoniy karbomotni bosimi ustidagi bosim kamaygan paytda uni tarkibidan suv oson ajralib chiqa boshlaydi natijada karbomatning karbomidga aylanish darajasi dərəcəs, darajasi ortadi demak bir pog'onali distilyatsiya kolonnasi uchta qurilmadan tashkil topgan bo'ladi bu sakkizinchi rextikatsion kolonna to'qqizinchi issiqliq almashinish qurilmasi va o'ninchi separatorlardan tashkil topgan bo'ladi demak birinchi rextifikatsion qurilma ya'ni 8 sakkizinchi qurilmadan chiqqan reaksion aralashma tarkibida 55-61 oltmish bir foiz karbomidga karbomid, karbomid tutgan bo'ladi va u o'sha degidratatsiya jarayoni boya aytib o'tganimdek endotermik jarayon bo'lgani uchun uning harorati sezilarli darajada kamayadi ya'ni bir yuz o'n gradusni tashkil qiladi shuning uchun uning haroratini yana oshirishga oshirishimiz mumkin bo'ladi ya'ni to'qqizinchi issiqliq almashinish qurilmasinda bir yuz o'n gradus reaksion aralashmani bir yuz ellik gradusgacha oshirishimiz talab qilinadi buning asosiy sababi demak reaksion aralashmadagi ma'lum bir miqdorda o'sha besh olti foiz qolib ketgan ammoniy karbomatni yana parchalash va uni tarkibidagi gazlarni ammiak karbonat angidridlarni demak gaz fazaga o'tkazish va issiqlik almashinish qurilmasi to'qqizdan keyin reaksion aralashma to'g'ridan to'g'ri separatorga yo'naltiriladi 10. separator qurilmasinda demak aralashma ikki xil fraksiyaga ajratiladi bunda demak gaz faza yuqori qismindan suyuq faza esa pastki qismidan ajratib olinadi yuqori qismindan ajralib chiqqan gaz faza tarkibida eng ko'p miqdorda amiak bo'ladi ya'ni u 75-76 foizni tashkil qiladi separatordan chiqqan gazsimon moddalar hammasi sakkizinchi reifikatsion kolonnaga undan esa yettinchi yuvish minorasiga boradi e'tibor beradigan bo'lsak o'sha 8. retikasion kolonnasidan chiqqan gaz qas faza gazsimon aralashma yettinchi yuvish minorasiga boradi va u yerda suyuq ammiak bilan yuviladi natijada natijada nə, u yerda ammoniy karbomat eritmasi hosil bo'ladi 10. separatorning pastki qismidan ajralib chiqqan reaksion aralashmani tarkibida endi 70-72 ikki foizgacha karbomid hosil bo'ladi bu karbomid yana harorati kamayganligi sababli o'n birinchi issiqlik almashinish qurilmasida bir yuz qirq gradusgacha yana qayta qizdiriladi va qizigan karbomid aralashmasi o'n ikkinchi vakuum bug'lantirgich apparatiga uzatiladi vakum bug'latgich apparati bu nol uch nol butun to'rt nol butun nol uch nol butun megapaskal bosimda ya'ni vakuum sharoitida ishlaydigan qurilma bo'lib u reaksion aralashmada qolib ketgan va yangidan hosil bo'lgan gaz gazlar ammiak karbonatangidrit va suv bug'larini demak tortib oladi va bu yerda karbomidning hosil bo'lish darajasi 99,5 to'qqizu besh tashkil qiladi va karbomid suyuqlanmasi vakuum bug'lantirgichning pastki qismidan chiqib o'n uchinchi karbomid suyuqlanmasi uchun yig'ishga boradi va bu yig'gich orqali yeg'ishdan o'n to'rt nasos yordamida donadorlash minorasiga uzatiladi dastavval donadorlash minorasining ustida bosimli bak qurilmasi joylashgan bo'lib demak o'n to'rt nasos yordamida karbomid suyuqlanmasi o'sha şey bosimli bogga joylashtiriladi bosimli bog o'lchagich bilan ta'minlangan bo'lib albatta unga dozator o'rnatilgan bo'ladi va bu dozator vaqti vaqti bilan karbamid suyuqlanmasini donadorlovchi minoraning ichiga sepib beradi mana shu jarayonda demak yuqoridan karbamid suyuqlanmasi sepib beriladi va pastdan sovuq havo oqimi yuboriladi mana shu karbamidni donadorlash minorasi minara, shunday hisoblanadiki ya'ni o'sha sepib berilgan karbamid qachonki shar shaklini ulgurgan ül, paytda ya'ni granula holatiga ulgurgan paytda pastdan sovuq havo oqimi bilan to'qnashishi kerak bo'ladi va o'sha sovuq havo oqimi bilan to'qnashganda demak qotadi va donadarlash minorasining ostki qismiga demak granula holatda tushadi biz bilamizki har qanday suyuqlik fazoda sirt taranglik kuchi evaziga sharsimon shaklni egallaydi aynan o'sha sharsimon shaklga o'tgan paytda sovuq havo oqimi bilan to'qnashib granula holatiga o'tadi va granula ajratib olinadi e'tibor berayotgan bo'lsak mana e, bu yerda o'sha chiqqan granulani ham harorati yuz gradus atrofida bo'ladi va bu qisqartirilgan texnologik sxema bo'lganligi uchun o'sha e, sovutish jarayoni ya'ni granulani qaynar qatlamli demak sovutgichlarda qaytadandan sovutiladi va keyinchalik e, qadoqlashga yuboriladi yuqorida biza o'sha karbomid ishlab chiqarish texnologiyasining qisqartirilgan ya'ni o'sha bir bosqichli distillyatsiya kolonnasiga ge asoslangan texnologik sxemasini ko'rgandik endi suyuqlik resiklida karbomid ishlab chiqarish texnologik sxemasi ushbu slaydda aytaylik ko'rsatilgan bo'lib dastlabki texnologik sxemadan asosiy farqi bu ikkita bosqichda amalga oshiriladi va bu yerda hamma ajralib chiqqan moddalar ammiak karbonat angidrid suv bug'lari to'liq siklga qaytariladi e'tibor beradigan bo'lsak mana birinchi to'rt bosqichli kompressor joylashgan bo'lib bu kompressor karbonat angidridni yigirma megapaskal bosimgacha siqib beradi va karbonat angidrit dastavval 100 gradus haroratgacha qizdirilgan bo'lishi lozim va bu kompressor 20 megapaskal bosimgacha siqib 6 oltinchi aralashtirgichga uzatadi bundan tashqari e'tibor etadigan bo'lsak ammiak uchun bu plunjerli nasos yordamida ikki sisternadagi suyuq ammiakni ham demak 20 megapaskal bosimgacha siqib oltinchi aralashtirgichga uzatamiz bundan tashqari yettinchi plunjerli nasos yordamida butun bir sikldan qaytib kelayotgan ammoniy karbonat tuzli eritmasini ham biza yettinchi plunjerli nasos yordamida oltinchi aralashtirgichga uzatamiz mana shu oltinchi aralashtirgichda hozirgi yo'naltirilgan barcha moddalarimiz ya'ni karborat angidrit ammiak va reaksion siklga qaytuvchi e, ammoniy karbonat tuzlar aralashmasi yaxshilab aralashadi va beshinchi karbomid sintez kolonnasiga uzatiladi karbomid sintez kolonnasida harorat 180-200 gradusni tashkil qiladi ushbu harorat natijasida nəticə, va yigirma megapaskal bosim ta'sirida ammiak va karbonat angidrit o'zaro ta'sirlashib avval ammoniy karbomatni hosil qiladi keyinchalik esa o'sha joyning o'zida ammoniy karbomat ikkinchi bosqich reaksiyaga uchrab karbomid va suvni hosil qiladi yuqorida ta'kidlaganimizdek ammoniy karbomat karbomid va suge parçalanadı. Bu cereyan dehidratasiya cereyanı de ataladı. reaksiyon e, sintez kolonnası da 30-31 faiz karbamid hasıl buladı. 17-18 faiz ammoni karbamat hasıl buladı. Ve 27-18 17 faiz amiak hosil bo'ladi ortiqcha miqdorda va suv hosil bo'ladi hosil bo'lgan reaksion aralashma o'sha oqimni harakati bilan ya'ni o'sha yuqori bosim ta'sirida harakatlanib drossel jo'mraklaridan o'tadi bu yerda ham drossel jo'mragi demak sintez kolonnasidagi yigirma megapaskal paskal bosimni 10 marta -e kamaytirib berish vazifasini bajaradi ya'ni bu yerda bosim drussel jo'mragindan o'tgandan keyin 2 megapaskal bosimga tushib e, qoladi bosimni kamaytirishimizdan asosiy maqsad demak sintez kolonnasida karbamidga aylana olmagan ammoniy karbomatni demak to'qqizinchi e, reektifikatsiya kolonnasida parchalab karbamid va suv molekulalariga ajratib beradi agar o'sha joyda bosim o'zgarmaganda edi karbomotni karbamidga aylanish darajasi hosil bo'lmagan bu bo'lar edi albatta bu texnologik sxemada ikkita ikki bosqichli distiliyatsiya kolonnasi tashkil topgan bo'lib birinchi distillyatsion kolonnasiga mana e'tibor beradigan bo'lsak demak o'ninchi issiqlik almashinish qurilmasi hamda to'qqizinchi reftikatsiya qurilmasi va o'n birinchi separator qurilmalari ya'ni uchta qurilmani o'z ichiga jamlaydi bundan tashqari ikkinchi bosqichli distilyatsiya kolonnasiga esa o'z navbatida yana e'tibor beradigan bo'lsak o'n ikkinchi retikatsiya kolonnasi va o'n to'rtinchi separator va o'n uchinchi issiqliq almashinish qurilmalari kiradi boyagi sxemadan farqli i̇şte, ravishda mana shu ikkita aytaylik distillyatsiya kolonnasidan tashkil topgan bo'ladi e'tibor beradigan bo'lsak o'sha sintez kolonnasidan chiqqan reaksion aralashma 8-ci sakkizinchi suvli yuvgichga bormasdan to'g'ridan to'g'ri to'qqizinchi reftikatsion kolonnasiga keladi va mana shu reftikatsion kolonnasida ammoniy karbomot yana ma'lum bir miqdorda karbomidga aylanadi va o'sha karbomitga aylangan paytda hosil bo'lgan suv bug'lari va reaksion aralashmadagi amiak karbonat angedit gazlari to'qqizinchi rextikatsion qurilmasidan sakkizinchi yuvish minorasiga uzatiladi va bu yerda sovuq suv bilan yuviladi bu yerda ham bosim yuqori bo'lganligi sababli demak u yerda ammoniy karbomat tuzli eritmasi hosil bo'ladi va u o'z navbatida yana oltinchi aralashtirgichga uzatiladi demak to'qqizinchi reftikatsion kolonnasida hosil bo'lgan reaksion aralashma degidratatsiya jarayoni natijasida harorati bir yuz o'n gradusgacha pasayib keyin uni o'ninchi issiqlik almashinish qurilmasida yana haroratini aşırış oshirishga oshirish talab qilinadi ya'ni o'ninchi issiqlik almashinish qurilmasida reaksion aralashmaning haroratini bir yuz ellik sakkiz bir yuz oltmish ikki gradus haroratgacha oshiramiz sababiki o'sha haroratda ammuniy karbomatning karbamidga aylanishi ya'ni konversiyasi sodir bo'ladi va keyinchalik separator 11 ga uzatiladi va və separatorni vazifasi hosil bo'lgan gaz faza bilan suyuq fazani ajratish vazifasini bajaradi e'tibor beradigan bo'lsak 11 separatorning tepa qismidan 11-separatorning tepa qismidan demak gaz faza harakatlanib 9-rektifikatsion kolonnaga uning ham tepa chap tomonidan esa sakkizinchi yuvish minorasiga va u'ndan oltiga ya'ni siklga qaytadi o'sha o'n birinchi separatorning pastki qismidan esa reaksion aralashma ajralib chiqadida ikkinchi bosqichli distillyatsion kolonnasiga yo'naltiriladi va ikkinchi bosqichli distilyatsion distil kolonnaning o'n ikkinchi reftikatsiya kolonnasiga tepa qismidan yuboriladi va bu yerda ham o'sha karbomidning hosil bo'lish unimi oltmish bir foizdan yetmish yetmish ikki foizgacha ortadi bu yerda parchalanmay qolgan ammuniy karbomat yana karbomidga aylanadi va o'n ikkinchi reiasion kolonnaning ostki qismidan reaksion aralashma chiqadi bu yerda ham o'sha degidratatsiya jarayoni natijasida issiqlik yutilishi sodir bo'lib reaksion aralashmaning temperaturasi 128-132 gradusgacha kamayadi va undan keyin 13 uchinchi issiqlik almashinish qurilmasiga yuboriladi va bu yerda ham 168-172 gradusgacha qizdirilib 14 to'rtinchi separatorga yo'naltiriladi bu bosqichlarni amalga oshirishdan asosiy maqsad mana shu separatorda hosil bo'lgan gazlarni demak ajratib yana sirkulyatsiyaga sirkulyatsiya qilish ya'ni siklga qaytarishga xizmat qiladi demak o'n to'rtinchi separator o'n uch issiqlik almashindan chiqqan reaksion aralashmani gaz faza bilan suyuq fazaga ajratib beradi va e'tibor etadigan bo'lsak mana shu separa har bir separatordan keyin drossel jemraklari qo'yilgan mana o'n to'rtinchi separatordan keyin drossel zemragi qo'yilgan bo'lib mana shu drossel jemragi bosimni nol butun nol uch nol butun nol besh megapaskal bosimgacha kamaytirib beradi undan oldin bosim nol uch nol to'rt megapaskalni tashkil qilar edi bosim qanchalik kamaygan sari o'sha hosil bo'lgan ammoniy karbomatni karbomidga konversiya darajasi ortib boradi natijada e'tibor qiladigan bo'lsak separatordan ajralib chiqqan reaksion aralashma drossil jo'mragidan o'tib vakuum bug'lantirgich o'n beshinchi qurilmaga boradi vakuum bug'lantirgichda biz hammamiz bilishimiz kerakki vakuum holatida holatiga dastavval gaz moddalar agar vakuum o'ta kuchli bosim hosil qiladigan bo'lsa suyuq moddalar keyinchalik qattiq moddalar ham vakumga tortilish xususiyatiga ega bo'ladi bu yerda aynan nol butun nol ikki nol butun nol uch nol butun nol besh megapaskal bosimni hosil qilishi faqatgina gazsimon aralashmalarni ya'ni karbonat karbonatangiz va suv bug'larinigina ajratib olib suyuq faza esa o'sha vakuum bug'lantirgichni pastki qismida qolishini ta'minlab beradi e'tibor qiladigan bo'lsak o'sha vakum bug'lantirgichdan chiqqan suyuqlanma tarkibida yetmish yetmish ikki foiz karbomid hosil bo'ladi va bu karbamid keyingi sexga ya'ni dastavval 16 oltinchi karbomid eritmasi uchun yig'g'ich baqiga va undan esa moy ajratgichga va keyinchalik bug'lantirgich sexiga jo'natiladi sababiki bu yetmish yetmish ikki foizgacha hosil bo'lgan reaksion aralashma hali bizga to'liq mahsulot sifatida yoki uni donadorlash uchun ya'ni granula holatiga o'tkazish uchun yetarli darajada bo'lmaydi shuning uchun uni tarkibidagi barcha namlikni bug'lantirgich sexida bug'lantirgich qurilmalarida demak to'qson to'qqiz foizgacha to'qson to'qqizu besh foizgacha suyuqlanma holatigacha o'tkazib olamiz va undan keyin uni birinchi texnologik sxemada ko'rganimizdek donadorlash minorasida granula holatiga o'tkazamiz va shu tariqa bu yerda ham tayyor mahsulot olinadi endi bu yerda o'sha vakuum bug'lantirgichdan chiqqan ya'ni o'n beshinchi vakuum bug'lantirgichdan chiqqan gaz faza esa 19 to'qqizinchi kondensatorga keladi va bu kondensatorda kondensatlanib ya'ni sovutilib u yerdan yigirma beshinchi qurilmaga ya'ni ammoniy karbonat tuzlari eritmasi uchun bakga kelib tushadi va u joydan 21 birinchi nasos yordamida demak sakkizinchi e, yuvish minorasining e'tibor beramiz mana mana bu nasos yordamida kelib mana pastki qismidan harakatlanib kelib sakkizinchi yuvish minorasining pastki qismidan beriladi va mana shu birinchi bosqichli distilyatsiya kolonnasidan chiqqan gazsimon moddalar bilan birgalikda yana sovuq suv yordamida yuvilib va bu yerda bilamiz bosim bor va natijada o'sha ammiak yetarli darajada ammoniy karbomatga aylantiriladi vaholanki sirkulyatsiya natijasida qaytib kelayotgan gazlar aralashmasi tarkibida yetmish besh foiz ammiak tashkil qiladi yigirma bir yigirma ikki foizni karbonat angidrit tashkil qiladi bu yerda karbonat angidrit to'liq ammoniy karbomat ammoniy karbonat tuziga aylanishga ulguradi lekin ammiak miqdori ko'p bo'lganligi sababli ma'lum bir miqdordagisi yuvish minorasida ham yana gaz fazada qolib ketadi shuning uchun yuvish minorasining e'tibor beramiz yuvish minorasining tepa qismidan demak kondensator to'rtga ammiakni uzatamiz gazini va u kondensator to'rtda yana sovutiladi suyuq ammiak yordamida bu kondensator doimo sug'orilib turiladi natijada gazsimon ammiak ham suyuq ammiakka aylanadi va ammiak suyuqlanmasi uchun e, bak ikki sisternaga kelib tushadi va keyinchalik yana 3 nasos yordamida e, aralashtirgichga uzatiladi va shu tariqa demak karbomid ishlab chiqarish mumkin bo'ladi albatta bu texnologik sxemaning afzalligi to'qson e, to'qqizu besh to'qson to'qqiz suyuqlanmasini hosil qilishimiz mumkin asosiy kamchiliklaridan bittasi esa qurilmalarning soni nihoyatda ko'pligi hisoblanadi albatta bugungi kunda o'zbekistonning bir qancha viloyatlarida xususan farg'ona azot maqsam chirchiq navoiy azot kabi yirik yirik aksiyadorlik jamiyatlarida bugungi kunda turli xil e, azotli o'g'itlar ishlab chiqariladi xususan karbamid ham ishlab chiqariladi e'tibor beradigan bo'lsak mayli hozir e'tiborlaringizga mana amiak va karbamid zavodini yangi texnologiyalari to'g'risida ma'lumot keltirilgan bu o'sha navoiy ozod aksiyadorlik jamiyatida ikki ming o'n oltinchi yilning sentyabrida ammiak va karbamid ishlab chiqarish bo'yicha demak kompleks qurilish ishlari olib borilgan bu yerda nafaqat o'sha karbamid balki amiak ishlab chiqarish zavodi bundan tashqari nitrat kislota ishlab chiqaradigan yirik yirik sexlar qurish ishlari boshlangan va ikki ming yigirma birinchi yilga kelib besh yuz yetmish uch besh yuz yetmish uch ming tonna yiliga ishlab chiqarish quvvatiga ega bo'lgan karbomit ishlab chiqarish zavodi navoiy azot aksiyanderlik jamiyatida ishga tushirilgan bundan tashqari yana aytishimiz mumkinki mana shu karbomid ishlab chiqarish uchun navoiy azotda yiliga 660 yuz ming tonna ammiak ishlab chiqaradigan zamonaviy texnologiyalarga asoslangan ammiak sexi ishga tushirilgan bu ammiak sexida ishlab chiqariladigan 330 yuz ming tonna ammiak bevosita nitrat kislota ishlab chiqarish uchun yo'naltiriladi qolgan 330 yuz ming tonnasi esa karbamid ə, mineral o'g'itini ishlab chiqarish uchun yo'naltiriladi biz bilamizki o'sha navoiy ozotda bugungi kunda besh yuz ming tonna nitrat kislota ishlab chiqaradigan sex ham qurib bitkazilgan mana shu zavodlarni xususan mana karbamid ishlab chiqaradigan zavodning qurib ishga tushirilishi bugungi kunda uchinchi renensans davrini aytaylik boshlanishini ta'minlab berdi desak mubolag'a bo'lmaydi demak mana shu Ə, video ma'ruza yordamida karbomidni ishlab chiqarish nazariyasi va texnologiyalarini chuqur o'rgangan holatda yetishib chiqayotgan mutaxassislarimiz bevosita mana shu ishlab chiqarish zavodlariga borib olgan bilimlarini o'sha zavodda qo'llab o'zini malakasini oshirish imkoniyatiga ega bo'lishadi keyingi maruzalarimizda uchrashguncha xayr Salamat boling.